Срочный заказ 12 tali runner подтарельник imizga. Sakkiztali runner подтарельник imizni tayyor заказ ga tayyorladik. Заказ imizni hammasi чехол, ko'rpacha uchun, yostiqlar uchun, qizlar, новогодний qilib qizil bilan yashil ranglardan qildirdilar. Bular mana bunaqa мебельный материал deyiladi. Bu material qalingina bo'ladi. И mana bu ham mebel. Qashqadaryo viloyatiga dazmol чехол, choynak и dazmolli porolonni chiqarib beryapman. Kelinchak dasturxonimizni Namangan viloyatiga salfetkalar bilan tayyorlab berdik. Dubayda yashaydigan klientimiz заказ lari bular. Har kelganlarida mana shunaqa katta dasturxonlardan 3,5 metrli oltita, 10 talab qildirib oladilar. Mana bu safar ham mana shunaqa chiroyli расцветка lardan tayyorlab berdik. Mana shunaqa ko'pgina заказ larimiz tayyor. Qolgani ham tayyorlanyapti, qizlarjonlar. Доставка larni tayyorlab qo'ydim, qizlar. Paketlarim qolmabdi, o'shanga hammaga har xil bo'lsa ham paketlarga solib qo'ydim.